السلام عليكم. السلام عليكم. اسم فاميليز يوشيز. صدبيك المقدم 56 يشمه تسكين شخصي يشمه. بزني أحمدجان حسنوف طبي بسيخالاجي مركز كيغان كونينجز نما كسالي لابلين كيلو دينجز كيغانمدا ساخرم بوردة أنيميام بوردة كويت كسال بلان كسالانا زنجتة تمانة داكي كويت مركزة دا رينماسون نيبولمة دا يوتودم أوهو yotuvdim. Keyin juda ham tushgan ahvolda o'zimni o'zim qiynab, o'zimni anaq qilib og'ir ahvolda edingiz. Yana nima kasallar bor edi o'sha reanimatsiya bo'limida yotganingizda? Vujudingizda shu sapust uyishi deydi. Saxr kasalim bor edi. Miya ham bor edi. Oyoq og'rig'im bor edi. Holsizlik bor edi. Juda ham holsizlik bor edi. Tursam boshim aylanardi. Tursam oyog'im yaxshi yurmas edi. Endi ettan siz osongina javob berib yuborishdimi? Yo'q. Mani o'sha qudamda borlar. Xo'sh. Qudamda mani o'shadan siz butun olib chiqib ketamiz deb raspiska yozib olib chiqib keldilar. Olib kelishdi. Olib kelgan kuningiz qanaqa ahvolda darsimizni, mashg'ulotimizga qatnashishingiz uchun bir aytib bering. Kelganimda umuman oyog'im uncha yaxshi ishlamas edi. Yotuvdim, yotdim. Bu yerda ko'rpacha bor ekan. Yotdim ancha. Yotib eshitdingiz. O'sha paytda vujudingizni ichidagi sog'lik taxminan nechi foizlar bor edi? Taxminan. Jo'q, unaqa 70% bor edi. 70% bor edi. Holsizlik oqibatida yotib eshitardingiz. O'sha birinchi, ikkinchi kunlar siz mana shu yerga kelib, sog'ayib ketishingizga ishonarmidingiz yoki Ahmadjon Hasanovni ko'pchilik o'zicha mashinnik deydi, qatnashib ko'rmasdan turib ishonmaydi. Siz ham ishonib, ishonqiramasdan keluvdingizmi, qanaqa edi? Kelganimda birinchi, ikkinchi kunlar ishonmadim. Ishonmasdan qanaqa qilib bu odam davolar ekan? Faqat so'z bilan davolash mumkin ekan. Deb ichishuvdi. Men hayron bo'luvdim. Qanaqa qilib davolar ekan odam vujudiga kirmasa, bilmasa. 10 yildan beri kasal bo'layotgan bo'lsa, bular bitta narsasini ham bilmagan bo'lsalar. O'yladim. Mani kasalligimni bilmasa ham qanday mani davolar ekan deb o'yladingizda? Qanaqa davolar ekan? Endi nechinchi kundan boshlab ishona boshladingiz? 4-chi kundan o'zi aytdim, xayolimga hamma narsa keldi. Shuncha odamlar kelishyapti. Nima men ishonmasligim kerak? Nimaga bir narsaga ixlos qilishim kerak emas. O'ylab Ahmadjon Hasanovga endi qarang, o'sha kunlari sog'ligingiz birmuncha tiklandiganini sezdingizmi vujudingiz ichida? Ham vujudingiz ichida sog'ayganingiz uchun ishondingiz, ham odamlar hammasi ahmoq bo'lmasa kerak-ku degan bir xayol ham keldida. Endi qarang, shu 4-chi kundan boshlab sog'aya boshladingizmi yo 3-chi kundan boshlabmi, qachon? 4-chi kundan o'zi kalla xayolimdan hamma narsa chiqib ketdi. O'sha darsga nisbatan nima desam ekan, fikrimni o'sha yerga jamlab, o'sha yerda anaqa qiladi. Endi siz tushuna boshladingiz, o'tilayotgan mavzularni siz tushuna boshladingiz. O'zingizni, vujudingizni o'zingiz boshqara boshladingiz. Endi bu 3-chi, 4-chi kundan boshlandi. Nechi kunga borib vujudingiz ichida soppa-sog' bo'lib, odamlar qatori soppa-sog' o'tirib ishlayotgan bo'ldingiz? 8-chi kuni. 8-chi. O'zim ishongan holda ustozimizni ko'zlariga qarab, mash ko'zlardan bo'lsa ham ozgina nima olaman deb qarab gapiruvdim, eshitdim, eshitdim. Bir narsalar tushunaverdingiz. 8-chi kuni soppa-sog' bo'ldingiz hamma qatori. O'shan 8-chi kuni vujudingiz ichida sog'lik taxminan nechi foiz bor edi? 100%ga yetdi. 100%. Mana bugun 12-chi kuni mashg'ulotimiz. Siz mana shu o'tirganingizda soppa-sog'misiz, soppa-sog'masmisiz? Soppa-sog'man. Endi shu yerda bitta narsa ayting. Saxrni diabet kasalligi bilan necha yildan beri siz uch yerda turasiz? 10 yildan beri uch yerda turaman. Mana mashga Ahmadjon Hasanov tibbiy markaziga kelganimdan beri hali bir marta, birinchi kuni insulin oldim, boshqa kuni olmadim. Mana dori ham ichmayapman, boshqa ham qilmayapman. Hamma joylarim yaxshi. Siz mana necha kundan beri umuman insulin olmayapsiz? Undan oldin qancha yil insulin olardingiz? Kuniga 5 mahal olardim insulinni. 5 mahal umumiy miqdorda necha yedi, necha olardingiz? Bir sutkada. Bir sutkada bir 50 litrdan oshardi. 50 yedi, nechadan ko'proq olardingiz? Mana hozir ishga kelganingizdan burun bir marta oldingiz. O'sha olgan kuningiz necha yedi, necha olardingiz?
20 kamaytirdim uni 25 yilingizni olib turingchi qani nima bo'lar ekan deb o'zimga ishonchim ortdi. O'zimga kasallarni yengishga sog'aya boshladingiz-a? Shu yerda bitta narsa aytaman. Hozir insulin olmasdan yashayotganingiz necha kun davom etyapti? 10 kundan oshdi. 10 kunda bir kun olganman-da, 11-chi kun. O'zi bugun 11-chi kuni olmayotganman. 11-chi kun siz olmayapsiz. Hozir siz vücudunuz içinde bir hollik var mı? Çankaş var mı? Sahır insülin olmasa bir hafta bir insanın organizmi de bir nesele buladı. Şuna kadar nesele var mı? Yok, hazır yok. Anca et olmanı uzun diye. Anca şanım koyamam. Bu kasarım yok bana. Uca organizmimden uca çıkıp gitti bu kasar. Yani başka oylaşım kereymez. Eğer ben oyla gelsem bu kasar ki uğradı bana. Siz organ değil mi? Uğradı. O'zingiz psixologiyangizni o'zingiz boshqarasiz, ha? Siz bu yerdan ketgandan keyin ko'pchilik sizni hali qo'rqitadi. Siz san saxirsan, bo'lmagan gap, san insulinini olishib yurishing kerak. Hech qachon saxir diabetdan tuzalmaydi degan gaplarni aytib, hali sizni miyangizni ruschasiga aytganda propudrit qilmoqchi bo'ladi-da. Ana o'shalarga poddavatsa qilasizmi, qilmaysizmi? Yo'q. Endi siz soppa-soq Hasanovni tibbiy markazida o'qidim. Ana ishonchim oshdi. Endi qarang, Covid'dan odam dori-darmonsiz tuzalar ekanmi? Covid'dan tuzalar ekan. Lekin sizlar bunga ishoninglar. Covid'dan odam tuzalar ekan. U Covid'ni o'zi odam ruhiyatiga kirgizib qo'ysa, o'sha ruhiyatida psixologiyada nima der ekan biz o'shani? Miyasini propudrit qilib qo'yishdi. Efekt? Notsebo deydi. Tushundingiz a? Odam o'zini vujudini ichida miyasidagi fikrlarini to'g'rilasa, ruhiyat ko'tarilib, organizmda quvvat paydo bo'lar ekanmi, yo'qmi? Bo'lar ekan, bo'lar ekan. Shuni siz odamni ishoninglar. Ahmadjon Hasanni juda ham yaxshi odamlar ustozimizni. Juda ham ishonchli odamlar. Unaqa hali aytgandek, ukol qilmanglar, operatsiya qilmanglar, boshqa narsa qilmanglar. Faqat shu yaxshi gap, yaxshi anaqa bilan odam zotni tuzatib olishlari mumkin.